Poytaxt hududu bo'ylab turli ko'rinishdagi ko'ngilsiz holatlarni oldini olish maqsadida tungi reyd tadbirlari tashkillashtirildi. Dastlabki manzil Chinozor tumanining Gavhar ko'chasi bo'ldi. Bu yerda xizmat olib borayotgan xodimlarning to'xtash ishorasiga bo'ysunmagan haydovchi to'xtatilib, hujjatlar ko'zdan kechirildi. Haydovchi yo'li chetida shu olib, rolda manmasdim deb bahona qilish boshladilar, keyin yaqindan bir suhbatlashganimiz jarayonimizda tegishli hujjatlar yo'qligini, haydovchini og'zidan spirtli ichimlik hidi kelib turgani aniqlandi. Hozir haydovchini tibbiy ekspertizaga taklif qildik. Haydovchi tibbiy ko'rikdan bosh tortdi va spirtli ichimlik iste'mol qilganini tan oldi. Tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Jarima maydonida esa bizni raqamsiz harakatlangan Onyx transport vositasi qarshi oldi. Bugun Muqimiy ko'chada xizmat olib borayotgan vaqtimda Onyx rusumli avtobusni to'xtatib tekshirganimda haydovchi davlat raqami taqmasdan harakatlanib kelayotganini aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtobus vaqtinchalik jarimadan qo'yildi. Maxsus reyd davomida hujjatsiz avtomobil boshqargan, oynalarni tegishli ruxsatnomasiz qoraytirgan, odam tashish qoidalarini buzgan va yana bir qancha qoida buzilish holatlariga guvohi bo'ldik. Tadbir davomida transport vositasini qayta jihozlagan fuqaroga ham tegishli ta'sir choralari ko'rildi. Avtobus to'xtatildi, glyushitri tegishli ruxsatnomasi o'zgartirilgan qayta jihoz borligi uchun avtobusga elektron tarzda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtobus vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yilyapti. Ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talabini bajarmagan haydovchilar ham kameramiz xotirasiga muhrlandi. Siz inspektor Yanima jezil orqali to'xtatish chorasini beryapsiz, siz to'xtamasdan harakatingizni davom ettiryapsiz. Sizga nisbatan elektron tarzda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtobus vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yamiz. Qonuniy talabga bo'ysunmasdan o'z harakatingizni davom ettirganligingiz yuzasidan tushuntira oldimmi? Qonunchilikka ko'ra haydovchi va yo'l patrul xizmati inspektori bilan bo'lib o'tayotgan muloqotga uchinchi shaxsning aralashuvi taqiqlanadi. Lekin mana bu Spark haydovchisi va yo'lovchilari buning aksini qilishdi. Shovqin ko'tarib, transport vositasi hujjatlarini taqdim etmasdan voz ustiga atrofdagilarni ham o'zlariga jalb qilishdi. Lekin yo'l patrul xizmati inspektorlari qonun doirasida haydovchiga ham, shovqin ko'tarib bo'ysunmagan yo'lovchilarga ham tegishli tartibda chora ko'rishdi. Navbatdagi chaqiruv Erkin yo'l patrul xizmati maskaniga bo'ldi. Maskanga xizmatga jalb etilgan xodimlar Lacetti transport vositasidan quritilgan giyohvandlik moddalariga o'xshash o'simliklar borligini aniqlashdi. Tekshiruv jarayonida avtobusni maktabon tegida bo'lgan kuldon ichida 20 ming so'mlik pulga o'ralgan o'tkir hidli yashil simon modda topildi. Bu holat bo'yicha oydinlik kiritish maqsadida tuman ichki ishlar bo'limiga xabar berildi va bildirgan orqali topshirildi. Bu o'simliklar tegishli tartibda rasmiylashtirilib olindi va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markaziga maxsus tekshiruvdan o'tkazish hamda o'simliklar tarkibiga oydinlik kiritish uchun taqdim etildi. Guvohi bo'lgan holatlaringiz va boshqa aniqlangan kamchiliklar yuzasidan yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan tegishli choralar ko'rildi. Profilaktik reyd tadbirlari poytaxt hududi bo'ylab davom etmoqda.